o'lim kelib to'satdan bir yigit bar vaqt o'ldi. Gunohlari ko'p ekan, qabri otashga to'ldi. Yillar o'tdi oradan, yigit qiynoqda yotar. Ko'tarilmas azoblar kundan kun bo'lar battar. Ammo bir kun qabrga kirib keldi ikki farishta. Zulmat bosgan bu qabr birdaniga yorishdi. Farishtalar dedilar: "Bitti qabr azobi. Endi sizga bo'lmagay hech Allohning g'azabi. Bu sovg'alar siz uchun. Bo'lsin sizga muborak. Bizlarning kelishimiz sizga jannatdan darak." Yigit dedi: "Malaklar, sizlar shoshib qolibsiz. Loyiqmasman sovg'aga, siz adashib kelibsiz." Orzularim ko'p edi. O'lib ketdim armonda. Loyiqmasman sovg'aga, qilmang meni sharmanda. Yotaverib bir joyda ko'nikdim-ku sabrga, olib borib beringlar uni boshqa birovga." Farishtalar dedilar: "Biz qilmaymiz hech xato. Bu sovg'alar siz uchun, sizga qilingan ato. Jon oluvchi farishta joningizni olganda, o'sha payt beshikda farzandingiz qolganda. Insonlarga farzandlar beriladi omonat. Omonatga xiyonat, o'rtamasa diyonat. Ayolingiz tarbiya qildi yolg'iz bolani, farzandingiz o'rgandi shu bugun bismillohni. Diyonatli farzanddan kelaverar sovg'alar. Yaxshi qolgin ey yigit, so'zimiz rostdir, ishon." Farishtalar ketdilar. Qabr bo'ldi Nurafshon. Oxiratni unutdik, dunyolarga berilib. Savob ishni or bilib, gunoh qildik kerilib. Bismillohni o'rganib shuncha savob bo'lsa gar, qancha savob bo'larkan Qur'on o'qisak agar. Duo qiling azizlar. Farzandlar olim bo'lsin. Ulashing bu lavhani boshqalar ham bilsin.